Scale from Andahan, Uzbekistan, Kudratula, the Punisher, Abdulkaharo! Olti yoshdan beri sportning bokstri bilan muntazam shug'ullanib keluvchi qahramonimiz Qudratulla Abduqahhorov kuni kecha Filadelfiyadagi boks oqshomida amerikalik bokschi Luis Galatsoga qarshi jang o'tkazdi. 10 raundga mo'ljallangan jang tugashiga 38 soniya qolganda bahslar o'z yakuniga yetdi. Aniqroq qilib aytganda 10-raundda Qudratullaning zarbalaridan so'ng faoliyati davomida 47-chi jangini o'tkazayotgan amerikalik bokschining qoshi yorilib ketdi va ochkolarga ko'ra hakamlar ham yurtimizni g'olib deb topishdi. And still undefeated. Так, переможет Абдулкахоров. Так, ну не можем погодиться с таким самым рахунком, но Ma'lumot uchun Qudratulla Abduqahhorov professional boksda 17 ta jang o'tkazdi va 17-chi g'alabasiga erishdi. Shu kunga qadar u biror marta ham mag'lub bo'lmagan va shuni ham alohida ta'kidlash kerak, O'zbekiston reytingida birinchilikni band qilib turgan hamyurtimiz o'z vaznida IBF kamari uchun asosiy da'vogar hisoblanadi. Ushbu g'alabadan so'ng bokschimiz kuni kecha yurtimizga qaytib keldi. Tashqarida havo harorati biroz salqin va tungi soat 1 shunday bo'lishiga qaramasdan Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroporti yurtdoshlarimiz bilan gavjum. Sababi sanoqli soniyalardan so'ng o'zbekistonlik professional bokschi Qudratulla Abduqahhorov tashrif buyuradi va uni kutib olish marosimida muxlislari, yaqinlari, ommaviy axborot vositalari xodimlari va O'zbekiston boks federatsiyasidan vakillar tashrif buyurishgan. Avvalambor qo'lga kiritilgan g'alaba bilan sizni muborakbod etamiz va bo'lib o'tgan jang haqida nimalar deya olasiz? Juda ham qiyin jang bo'ldi, chunki sobiq chempionga qarshi jang tushdim. Muxlislaringiz sizdan ko'proq nokautli g'alabani kutishganda, lekin bu amalga oshmay qoldi. Bu sababi shu sobiq chempion juda ham ko'p tajribali, juda ham professional boksda ko'p jang tushgan. Shuni naqasiga nokaut bilan g'alaba qozonamiz. Xudoga shukr, asosiysi g'alaba bizda. G'alabani qo'lga kiritdik. Qudratulla Abduqahhorovning navbatdagi jangi qachon va kimga qarshi o'tkazilishi rejalashtirilyapti? Keyingi jangim chempionlik IBF kamariga bo'ladi, xudo xolasa. Vatanimizga shu chempionlik kamarini olib kelamiz inshaalloh. Shu g'alaba ham O'zbekistonning g'alabasida bu. O'g'limiz o'yinini to'g'ridan-to'g'ri ko'rishga juda qiynalamiz. To'g'ridan-to'g'ri ko'ra olmaymiz. Hammasi bo'lib o'tgandan keyin o'g'il kichik o'g'illarimiz aytgandan keyin ulardan televizordan ko'rib olamiz. Navbatdagi janglarda ham biz ham yurtimizga omad tilab qolamiz. Uchqun Namoz, Abduqodir To'qinov, Otabek Yunusov, Zamon Sport dasturi uchun maxsus.